Assalomu alaykum. Bugun yana bir maqolni tanishtirmoqchiman. Kuitsuku inu wa hoetsukanu. Qopog'on it hurmas. Okubyona inu wa muyami ni hoeru ga. Tsuyoi inu wa muyami ni hoetari sezu kodo ni deru toyu koto kara desu. Jishin ya jitsuryoku, saino no aru mono wa muyami ni sawagi tatetari, sore o mise tsukeru yona koto wa shinai toyu tatoe desu. Korkok it, keraksiz wa haddidan ziyod hurup vovullar. Aksincha, kuchli it, keraksiz, ortiqcha harakat qilmasdan chora ko'radi. O'ziga ishongan, qobiliyatli, iste'dodli odam shov-shuv ko'tarmaydi va o'zini ortiqcha bo'lar bo'lmasda namoyish qilmaydi. Madaniyatlarimizda farq bo'lganligi uchun ham Yapon jamiyatida ba'zan bizni maqtanchoqqa chiqarib qo'yishlari ham mumkin. Buni oldini olish uchun albatta bilim va ko'nikmalar lozim. Ulardan asosiylari quyidagilar. Communication noryoku, ya'ni muloqot qilish qobiliyati. Ayniqsa, o'zga madaniyat kishilari bilan muloqot qilganda ushbu fanni chuqur o'rganmoq lozim. Senmonsei, mutaxassislik ko'nikmasi. O'z sohamizni chuqur egallash, bilim va ko'nikmaga ega bo'lishdir. Va eng asosiysi jissenryoku, ya'ni amaliy qobiliyat. Ushbu bilimlarni amalda, ishda ishlata bilishlik. Bu masalalarga e'tibor qaratgan inson albatta jamiyatda o'z o'rniga ega bo'ladi va u haqida noto'g'ri fikr olib borishlarini oldini oladi deb o'ylayman. Darvoqa, oldingizdan huradigan it chiqib qolsa, aslo e'tibor qaratmang. Zero dono xalqimizda bir naql bor. It hurar, karvon o'tar. Sizni buyuk ishlar kutmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Arigato gozaimasu.